Hey yo, hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan Olimp Pro KPM. Do'stlar, men juda zerikib ketganim uchun mashina podarka qilmoqchiman. Telegram kanalida o'ynaymiz. G'olibga xohlagan mashinalarni beramiz. Masalan, nima mashina? Ferrari'mi? Bu akkauntdan chiqib tursak. Masalan, M5 Competition beraveramiz. Ferrari, man Sudi Ferrari. Bola 600 ta yetishimiz kerak, ozgina qoldi. Like, obunani bosinglar. Biz ungacha sizlarga qiziqarli videolarni olib boraveramiz. Hop, jigarlar, Denzigo'sga vizit tashuvdan vizitni qabul qilmadi. Keyin menga bitta bola o'zicha vizit tashlabdi. Ukam, sen o'zingni bil, men 300 xapali mashinamda chiqib yengi berib qo'yaman ukam, o'ynashmagin. Tushunyapsan ukam? Короче, shunaqada do'stlar. Parolli kodini bilib olgan bo'lsanglar, kirsanglar sizlarga shu akkaunt. To'xtatib ham kiraveringlar bemalol. Cho'tki akkaunt, full akkaunt bo'ladi, mashina ham. Mana Dodge kirib kelyapti mana. Full akkaunt. Bunda nima M5 bor ekan bunda. Do'stlar, mana M5 Competition tuning qilingan. O'zim tuning qilib sizlarga buni beraman. O'zi ham как положено tuning ekan. Так, нормально qilib olsak. Mana. Rangini qanaqa qilamiz do'stlar? Topinglar. Qanaqa qilamiz? A? Nima qilamiz, a, do'stlar? Do'stlar, mana 1695 xp qilamiz. Aldash yo'q, beramiz. Akkaunt qilgan bo'lsanglar beramiz. Aldash yo'q lekin. Denzi, короче, vizipim qabul qil. Men senga qanchadan beri vizip tashlayapman, vizip qabul qilmaysan, bot.